yo'l harakati qoidalariga ko'ra piyodalar yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan, shuningdek yer osti va yer usti o'tish joylaridan o'tishlari lozim. Ushbu qoidaga amal qilmagan piyodalar uchun O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasiga binoan piyodalarning yo'l harakatini tartibga soluvchi signallarga bo'ysunmasligi, ularning yo'lning harakat qismini belgilanmagan joylardan kesib o'tishi bazaviy hisoblash miqdorining 3/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi.